Belik ün kitapxonasi bo'lsa, dangliq tarjima asarlar, mashhur shaxslar tarjimaholi, tanlangan leksiyalar, farzand tarbiyasi va bolalar asarlari to'plangan ovozli kitoblar dunyosi. Belik Ünidar saloni va Belik Ünidar aksini qo'shib, turmush va xizmat ishlaringizga mangulik yordamda bo'ladigan ovozli bilimlardan hozir e'lon. Belik Ünidar salonini qo'shib, Ünidar aksisiga kiring. Salon izlash nomeri Belik 77. Men o ishdan intayin bezor edim. Ammo 10 yildan buyon zo'rg'a ishlab keldim. Ishlab 6 yil bo'lganda men qattiq qiynaldim. Balki men faqat o'zgarishdan qo'rqayotgandaman. Sizcha? 29 yosh vaqtimda men o'zimga bu da rol elishimda mayli qancha oz pul topsammi, rolim yaxshi yoki yomon rol bo'lsa-mu, cho'qim ash rolimni butun tirishchiligim bilan o'ynayman deb va'da. O chaqda mening to'rimim yo'q, telefonimmi yo'q, xizmatimmi yo'q edi. Ammo ta'limga yaxshi bir ish yuz berdi. Men mukammal bo'lmagan muhabbat nomli bir teatrda ish haqini aytib to'van bir rolni oldim. Ondan boshqa rollarga yo'l ochildi. Ondan yana boshqa rollar keldi. Shundan boshlab men kasbiy artistlik hayotimni boshladim. Men ishlarning bunday bo'lishini o'ylab boqmagan edim. 29 yoshimda men sondan bartaraf qilish xizmatimdan ayrilganimda qattiq qo'rqqan edim. Men och qolgan. Rost aytaman ko'pchilik. Men o'rin bo'lamaydim. Sizlarga bu hikoyamni so'zlashdan maqsadim shuki, dunyo balkim sen meni o'zgartmoqchimi, uxlab tushing deyishi mumkin. Ammo siz hargiz ikkilanmay dunyoga dang. Mening tayyorligim bitdi. Qarab turdim. Uningga ko'z tutib qo'ying. Menga ishoning. Oxiri intayin o'ng'ay. Hargizmi o'zingizni bayqashni mendek 29 yoshga kechiktirib qo'ymang. Shundaq. Lekin shundaq bo'lsa-mu masala cho'ng emas. Ba'zilar bir umr o'zini topamay o'tib ketadi. Ammo siz qila olasiz, kafolatlik qilay. Qolgan hayotingizda haqiqiy o'zingizni tepib olishga tirishing. Atalmish halqiliq paytni saqlab turmang. Chunki u hargiz kelmaydi. Taqdiringizda belgilaydigan halqiliq paytlar allaqachon o'tib ketdi. Hozirmi o'tib ketyapti. Birovning sizga tayyorlig'ing putdimi deb berishini saqlab turmang. Dadilroq bo'ling. Men toki o'zim mag'lub bo'lib qo'g'lang'ich saqladim. Balki uzun saqlab ketdim. Bekit nima degan edi, ha? Sinab boqmagan mag'lub bo'lmaydi. Hech qisi yo'q. Qo'rqmay sinab beqing. Mag'lub bo'ling. Qayta yiqiling. Texmo chiroyli yiqiling. Dunyo sizningki. Har bir aylanga obdan muomala qiling. Qarang'u kechiga chiroq yiqing. Salonimizga qo'shilib, texmi ko'p nodir asarlardan hozirlan. Salon izlash nomeri Belik 77.